Tarix bugun va kelajakni o'zida mujassam etgan uch avlod uchrashuvlari kabi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tez-tez tashkil etilmoqda. O'zaro suhbat va muloqotlarda yoshi ulug' otaxon va onaxonlarimiz hayoti va mehnat faoliyati davomida to'plagan boy tajribasi, yoshlik davridagi o'ziga xos qiyinchiliklar, mehnat pallasidagi mashaqqatlar, nihoyat nuroniylik paytida ko'rsatilayotgan hurmat-ehtirom haqida so'z yuritishadi. Davr suhbati ham uch avlodning yashab o'tgan davrlarini qiyoslash, yaxshi yomon tomonlarini o'rganish va o'rni kirganda o'rnak olish, amaliyotga tatbiq etish singari taraflari bilan qiziqarli kechadi. Ichki ishlar vazirligi tizimida uzoq yillar sharafli xizmat ko'rsatgan soha fidoilari bilan tashkil etilgan uchrashuvda ham ana shunday ibratli jihatlar ko'zga tashlanadi. Qudrating zo'r bugun milliy armiyam. Adolatda yordir tilaklar. Harbiylar doim yurt tinchligi va xalq farovonligi uchun xizmatga shay bo'lishadi. Ularning qattiqqo'lligi va hamisha jiddiy yurishlari bois jahldor deb o'ylashingiz mumkin, lekin unutmaylikki, branjilet ostidagi tanada ham yurak bor. Oilasida uni Temurxon deb atashardi. Asli ismi esa Telmon Murodxo'jayev. 1941-yili ayni 2. jahon urushi bo'layotgan bir paytda tavallud topgan. Ichki ishlar organlaridagi faoliyati 1970-yilda boshlangan. Hozirda esa nafaqadagi general-mayor, 80 yoshda. Ichki ishlar akademiyasida bo'lib o'tgan uch avlod uchrashuvida Telmon Murodxo'jayev singari 10 ga yaqin umrini ichki ishlar organlari faoliyatiga bag'ish etgan faxriylar va kursantlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ichki ishlar vazirlik tizimida 85 mingdan ortiq bizda faxriylarimiz bor. Yoshlarimiz tez-tez uchrashib turishiga kerak. Faxriylar. Ularning hayot yo'li har birimiz uchun o'rnak bo'lishi shart. Xo'sh, ichki ishlar xodimi, hozirgi mustaqil O'zbekiston, yangi O'zbekiston poydevorini, kelajagini shu yerda o'tirgan ichki ishlar kursantlari, akademiyasining kursantlari, litsey o'quvchilari, sizlar aziz farzandlarimiz tashkil etasizlar. 1990-93 yillarda ichki ishlar vazirining birinchi o'rinbosari, 93-97 yillarda Andijon viloyati, 97-99 yillarda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i lavozimlarida faoliyat ko'rsatgan. Bularning hayoti yosh kursantlar uchun qolaversa, hozirda faoliyat olib borayotgan harbiylar uchun ham katta maktab hisoblanadi. Agarda boqib yig'an bo'lib soat 6 gacha ishlab, 7 gacha ishlab bo'ldi, ketdim degan bo'lsa, unda hayot bo'lmaydi. Ularni hamma xingir qishoqlari o'sha kechda chiqadi, tunda chiqadi. Bezovtaliklar hammasi kechda, tunda bo'ladi. Organ xodimlari shunda haqiqatda ishlash kerak. Bu men mukofot olaman yoki menga qanaqadir bir rag'batlantirish yo'q. Bu narsalar xayolda bo'lish kerak emas. Faqat xayolda bo'ladigan narsa xalqning tinchligi, xalqqa osoyishtaligi. Xalqimiz tinch bo'lsa, yurtimiz tinch bo'lsa, ishlarimiz rivoj bo'ladi. Bu kabi uch avlod uchrashuvlarining o'tkazib turilishi kursantlarning kelgusidagi xizmat faoliyatini o'tashda katta motivatsiya berishi aniq. Bu kun Nozimjon Teshayev, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.